Birlashgan Arab Amirligi prezidenti vafot etdi. Bugun 13 may kuni Birlashgan Arab Amirligining prezidenti Xalifa ibn Zayd ibn Sultan Al Nahyon 73 yoshida vafot etdi. Bu haqida ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Ma'lumot uchun Xalifa ibn Zayd ibn Sultan Al Nahyon Amirlikning 2-chi prezidenti hisoblanadi. U 2004 yildan buyon ushbu lavozimni egallab kelayotgan edi. Xalifa ibn Zayd ibn Sultan Al Nahyon 2004 yil 3 noyabrda otasi vafotidan so'ng Birlashgan Arab Amirliklarining 2-chi prezidenti bo'ldi. Uning boshqaruv siyosati g'arbparast islohotlar yo'naltirilgan siyosat sifatida baholanadi. Forbes jurnalining 2008 yildagi ma'lumotlariga ko'ra, u 15 milliard dollar boyligi bilan dunyodagi eng boy odamlardan biri bo'lgan. Va uning oila a'zolarining boyligi 150 milliard dollarga baholangan.